Assalomu alaykum hurmatli YouTube a'zolari, kanalimizda bo'lgan narsalari. Kanalimizda birinchi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'ying. Mana bu hozir o'tirganimiz Aren Zuber 11018 ochqichi. Bunda hamma qulayliklarga ega. Mana bu yerda telefon qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi, kulish bulushani qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yashigimiz bor. Yo'lda inshopak, inshopni ko'tarib tushiradi. Mana oldiniki, bu orqaniki. Mana shunday qisqichlangan mustahkam. Bu mana bu sidinamizdagi xurjunali. Hech qanaqa yurganda qiyinchilik tug'dirmaydi. Orqa zadni fara bitta bo'ladi. Bunda bularda bunda ham bir tomonga qo'yib qo'ysangiz, ana mo'ljallangan qo'yib qo'ysangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Bularda mana pavorot, mana fara danli bliji bor. Market qilsangiz, mana marketga bor. Signal, xullasi bunda kechasi ham yurgan holatingizda dalnida yursangiz, mashinalar ham uncha-munchasi dalnida yurib kelolmaydi. Xo'p, mana bu yerda kattagina oyna bor, mana orqani ko'rib turishga qulay. Bularda alohida dinom bor. Dinomlarimiz sudatchik, mana bu yerda sudatchik, yog'datchik, elektronli spidometr bor. Akkumulyatorni foizni ko'rsatib turadi, tezligini ko'rsatib turadi ular. Mana bu yerda avarinka. O'rtasi avarinka. Pichatlar bor. Kompressor. Mana ruchnoy gaz. Qulayligi mana ikki tomonda ham tormoz bor. Bu o'ng tormoz, chap tormoz. Gaz. Yer lufta mana bu gaz. Xo'p. Panel mana skorost bor. Bularda ham oltita oltita oldiga oltita ikkita orqaga zarni bor. Panelni pavishlar bor. Panelni pavishlar bor. Balonni to'xtatib qo'yadi. Faqat bunda chap tomondan tushib, chap tomondan chiqiladi. Mana faralari, lupa fara BMW'ga o'xshab ketadi. Xo'p, oldida ham insha bor ko'tarib tushishga. Bunda mana oldiga tuproq surgich qilib yasalib shunaqa qilsangiz ham bo'ladi o'sha variantda. Unga ham zuv yasab chiqilgan. Mana alohida dinamlari tokni zo'r akkumulyatorga to'yintirib beradi. Mana sudatchik tiqadigan joy, sudatchik, yodatchik. Balonlar 5 ta qotgan. Bu yoqda ham 5 ta. Xullasi zo'r, ixchamgina, sifatli ishlab chiqarilgan, pishiq ishlab chiqarilgan. Rullar mexanika, lekin gidrolika deb buriladi mana. Ana. Joyida gidrolika deb buriladi. Mana bunisi 11, 15, 28, 33 marta blok. Bunda ham xuddi shunaqa narsalar. Bu yoqda 196,
Vema, Voma, Zubru 92 mata blogumuz. Yani bana aparatımız geldi, Mişalke. Biton Mişalke. Excalibur, Salarke, Dizel, bana Vema mata blogu bana. Bir oda çürüptü, Muravila, İlis Aksali akümülatör, 5 dona akümülatör ketadı. Xullasa Hurmat tit bozorlari Viber bor, tanlashga Viberimiz bor. Faqat optim narxlarda. Kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib gumburlatib tashlaymiz. Bu yolda keldi, mana Makkasta degan apparatimiz keldi. İki xil rangdan. Bu yolda vakumli diko apparatimiz keldi, vakumli drabelka, un yormaga mo'ljallangan. Ajoyib narsa bular. Qanaqa muammosi yo'q, ixcham, qulay. Ana bunusimiz karcher keldi. Ana bu yerda spizatkamiz bor. Ana Grinik kart. Mata blogimiz 7.4 kuchi.